Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod Akademiyasining kuzatuvchilari. Sizlar bilan bugun birgalikda 2023 yil namuna variant sifatida keltirilgan testlarning ikkinchi variantini birgalikda ko'rib o'tamiz. Uzoq vaqtlik tanaffusdan keyin yana test tahlillarini ko'rib o'tishlikda davom etamiz. İkinci variantga e'tibor bersak, xo'p, birinchi savoli. Avvalo biz testni ishlashda kalit so'zlarga diqqat qilishimiz kerak. Kalit so'zlarini ichidan last week bor. Last week past simple zamoniga ishora qiladi. Variantlarni qaraymiz. A variant past perfect, B variant present perfect, C variant future in the past, D variant esa past simple zamoni berilgan. Biz D variantni to'g'ri qilib belgilaymiz. İkinci savolga e'tibor qaratamiz. İkinci savolda of predlogi bor. Qoida bo'yicha aslida sink qachonki of predlogi bilan kelsa yoki about predlogi bilan kelsa continuous zamonda ishlatiladi degan qoida bor. Lekin shoshma-shosharlik qilib mana bu C variantni belgilab qo'ymaymiz, chunki C variantda is bor. Is esa you bilan mos kelmaydi. B variantda was'ni qo'ysak, bu ham to'g'ri kelmaydi. D variantda will bilan thinks, ya'ni feeling is olgan shaklini kelishi xato. Shunga ko'ra to'g'ri javobni biz A variant qilib belgilaymiz. Demak, A variant to'g'ri bo'ldi. 3-savol. 3-savolda kalit so'zlarga e'tibor qaratamiz, chunki bu zamonlarning testi ekan. For hour and hour. For hour and hour bo'lsa, bu bir soatdan beri bo'lyapti, bir soat davomida bo'lyapti. Bu narsa perfect continuous zamonniki past yoki presentligini qaydan bilamiz desangiz, undan keyingi so'zga qaraymiz. Now so'zi borligi uchun demak present. Present perfect continuous zamoni. Undan keyingi gapga e'tibor qaratamiz. Demak bizga birinchi qismda present perfect continuous zamoni kerak bo'ldi. Ikkinchi gapda yet bor. Yet inkor gapda present perfectda ishlatiladi. Biz endi present perfect continuous zamoni va present perfectni inkorini olishimiz kerak. A variantga e'tibor qaratsangiz, present perfect continuous to'g'ri, lekin had not arrived past perfect inkor. Bizga esa bu narsa kerak emas. Keyingisida B variantga e'tibor qaratsangiz, past perfect continuous. Bizga esa present perfect continuous kerak. B ham xato. C varianti present perfect continuous va present perfect inkor. Bizga mana shu variant kerak edi. Izlayotganimiz ham shu edi. Endi D variantiga qarasak, past perfect va present perfect inkor kelgan. Bu esa javoblar sirasidan chiqib ketadi, chunki qoidaga mos emas. Galdagi savol. Sifat plus ot shaklida kelgan formulada fe'lning har doim to plus fe'l bir shakli olinadi. Va endi keyingi qismga e'tibor bersak, all the places o'zidan keyin kelgan fe'l ko'plik formada bo'lishi kerak. Ko'plik formada bo'lgan fe'lning zamoni qaysiligini bilishligimiz uchun o'zidan oldin yoki keyingi gapga qaraymiz. O'z borligi uchun o'tgan zamonda ko'plik formadagi fe'lni olaman. Va A variantda are booked xato, here xato. Bizga to fe'l bir kerak va o'tgan zamon formasi kerak. B variantda to fe'l bir va o'tgan zamon forma bor. Demak, buni to'g'ri deb olamiz. C variantda to have heard. Asli perfect infinitive bo'lishi uchun asos kerak. Gapda asos bo'lmaganligi uchun C variant xato. Boz ustiga have booked ko'plik formada, lekin past formada bo'lmaganligi uchun xato. D variantda fe'l ing kelyapti. Bunaqa holatda fe'l ing ning ishlatilishi mutlaqo xato hisoblanadi. 5-savol. Oddiy qoida: sifatdan keyin har doim to plus fe'l bir keladi. Buni alohida tahlil qilib o'tirishga esa ehtiyoj yo'q. 6-savol. Yesterday'ga qarab zamon tanlashimiz kerak. Are you doing to'g'ri kelmaydi. Present continuous bu. B variant. Were you doing to'g'ri kelib qolishi mumkin. Tursin.
Did you do? Past simple tursun. Have you done? Present perfect gitti. Ana indi. All afternoon yesterday böyle yaptı. İkide vakti barası bulsa her doyum past continuous. Agar ötken zaman vakti barılardan bitti bulsa past simple. Ötken zaman vakti barılardan ikide bulsa past continuous zamanı alınır. Şunga göre doğru cevap biz B variantını alalımız. What are you Geldiği savol. Yettinchisi. It was 10 o'clock and was'ga e'tibor qaratamiz. Demak, keyingi qism ham o'tgan zamonda bo'lishi kerak. C variantni chiqarib tashlaymiz, chunki bu xato va for 3 hours'ga qarab perfect continuous zamonni qo'yamiz. Bu past zamon bilan boshlanganligi uchun past perfect continuous zamoni bo'ladi. A variant esa shu qoidalarga to'la to'kis javob beradi. B variantda bu past perfect. Bizga birinchi qismga past simple kerak edi. D variant doğru. Lekin is waiting present continuous bo'lganligi uchun xato. 8-chi savol. 8-chi savolda biz xato berilgan so'zni topishimiz kerak. I am going to to'g'ri. I ga am bo'lishi. To attend fe'lining birinchi formasi to'g'ri. A speaking club in order to. In order to deganda to da bitta a bo'lishi kerak. Bu yerda esa 2 o berilgan. Demak, 3-chi raqamli so'z xato bo'lganligi uchun biz B ni olamiz to'g'ri javob qilib. Keyingi test. Hate so'zidan keyin qoida bo'yicha yoki to fe'l bir kelishi kerak yoki fe'lning ing olgan formasi kelishi kerak. Variantlarga qaraymiz. Variantlarga e'tibor qaratsak, bu yerde hazır. Variantlara e'tibor qarasak, to plus fe'l bir deyilgen, to fe'l ing deyilmagan ve spending bor ekan. To plus fe'l bir shakli bo'lmasa ham C variantini to'g'ri deb olamiz. Agar to plus fe'l bir ham gerund ham bo'lganda edi, ma'noga qarab topib olgan bo'lardik. Buni ma'nolarini infinitiv gerund mavzusidan o'qib olishingiz mumkin. Ikkalasi bir-biridan farqi bor. Here'dan keyin to fe'l bir kelsa bunaqa ma'no beradi, fe'l ing kelsa bunaqa ma'no beradi degan qoidalari bor. 10-chi savol. Reported speech. I am tired to say it o'tgan zamonda bo'lganligi uchun o'tgan zamonga o'zgartiraman. She was tired qilib. Qolgan narsalari o'zgarmaydi. O'zi bitta so'ralayotgan joy ham am tired'ni qaysi zamonga qo'yasan deb so'rayapti. 11-chi savol. 11-chi savol e'tibor bering. Nuqtalardan keyin kelgan fe'l ko'plik formada. One bo'lsa birlik forma bo'lishi kerak. Each bo'lsa birlik, every bo'lsa birlik bo'lishi kerak. Lekin agar variantda all bo'lsa, ya'ni all bilan ko'plik ot kelgan bo'lsa, fe'l ko'plik formada turishi kerak. Oldan keyin bitta savol. Birlik fe'l kelishi mumkinmi? Agar mumkin desangiz, izohlarda misollar bilan yozib qoldiring. Keyinroq o'zim javobini aytaman. 12-chi savol. Bu asosan tarjimadan chiqarkan, to'xtang, to'xtang. Xo'p, we wanted to check out the legal side of things first. They know exactly where they stand. Biz birinchi navbatda narsalarning qonuniy tomonlama tekshirtirib olishimiz kerak, ya'ni ro'yxatdan chiqarib olishimiz kerak. Natijada biz ularni qayerda joylashganligini aniq bilamiz bo'ladi. Bu natijada so'ziga to'g'ri keladi. So'z et. 13-chi savol. Eslaringizda tursin, while zamonlarni bog'lashda asosan present simple, future simple zamonini bog'laydi, present simple, present simple'ni bog'laydi, past continuous, past simple'ni bog'laydi. Shunga ko'ra javob beradigan variantlar qidiramiz. While'dan keyin will kelmaydi, xato. While'dan keyin present simple kelsa, bu tarafda will bo'lishi kerak. C variant xato. D variant present continuous kelmaydi. A variantda past continuous bilan past simple so'zi kelishi to'g'ri. Qoida bo'yicha ham yasalgan. 14-savol.
IVish qismda asosan o'tgan zamon forma kuchli rol o'ynaydi. Future in the past ishlatilishi mumkin. Past simple, past perfect ishlatiladi. Boshqa zamonda ishlatilmaydi. A variant, B variant, D variant xato. Bitta javob C variant to'g'ri bo'ladi. Chunki past formada would plus fe'l verb o'rniga could plus fe'l verb shakli ishlatilyapti. Ana endi keyingi savolga qaraymiz. Hop. Kalit sözler çizib olamiz. Most of kalit söz ko'plik talab qiladi. By the end of kalit söz o'zidan keyin perfect continuous zaman, perfect zamanlar talab qiladi. Ana endi variantlarga qaraymiz. Ekranni biraz kichraytirsak. Most of'dan keyin ko'plik forma, lekin by the end of bilan A variant to'g'ri ko'plik forma. Will be solved'ın kelishi by the end of bilan xato. B variantda to'g'ri, will have been solved to'g'ri. Were belonging, belong hech qachon continuous zamonda kelmaydi, xato. D variantiga qarasak, belong to'g'ri, are going to sell by the end of bilan xato. O'zi bu yerda to'g'ri javob, demak B variant qoldi. B variantni to'g'ri qilib belgilaymiz. 16. savol. Buni ma'nodan chiqarib olishimiz kerak. Gari aytdiki, Leyli yotib olgan, lekin u buni isbotlab bera olmadi. Gari nima qiladi? Da'vo qiladi. Isbotlay ololmagan bo'lsa, bu claiming bo'ladi. Nolagani yo'q, shikoyat qilgani yo'q, da'vo qilyapti. 17. savol. Bu ham tarjimadan chiqadi. U menga istagan vaqt har qachon qo'ng'iroq istagan vaqt qo'ng'iroq qila olishi mumkin bo'ladi. Ma'no jihatdan bu yerda whenever'ni ishlatsak to'g'ri keladi. Qolganlari to'g'ri kelmaydi. Chunki while da paytda degani so'z natijada for chunki degani. U meni tushuna olmaydi. Bu yerda so'z qo'yishimiz kerak. Can't hozirgi zamon bo'lganligi uchun she'ga don't bo'lmaydi. Didn't know o'tgan zaman to'g'ri kelmaydi. Now'ni ishlatsak she bilan is olgan formada kelishi kerak edi. Bu yerda to'g'ri javob bitta C variant bo'ladi. Doesn't know qoidagi ham munosib ravishda javob beradi. Shunday qilib, bugungi test tahlilimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizda testga doir ma'lum bir savollar yuzaga kelgan bo'lsa, izohda yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi test tahlillarida ko'rishguncha, xayr.